Avtomobil qaysi yo'nalishlarda harakatlanishi mumkin? Tartibga soluvchining ishorasi va ko'rsatmalari, svetofor ishoralari, yo'l belgilari va chiziqlari talablariga zid kelgan hollarda haydovchi va piyodalar tartibga soluvchining ishorasi va ko'rsatmalariga amal qilishlari kerak. Tartibga soluvchining o'ng qo'l oldinga uzatilgan holatdagi ishorasida chap yelka tarafdan kelayotgan ko'k yengil avtomobil haydovchisi barcha tarafga harakat qilishi mumkin. Savol: avtomobil qaysi yo'nalishlarda harakatlanishi mumkin? Javob: barcha yo'nalishlar bo'yicha. Ikkinchi savol: bu belgi nimani bildiradi? 2.6. Ro'para harakatlanishning ustunligi. Bu belgi yo'lning tor qismi oldida o'rnatilib, ushbu uchastkada qarama-qarshi harakatlanishning imkonsizligini bildiradi. Bunday holatlarda haydovchi tor yo'lakdagi unga ro'paradan yaqinlashib kelayotgan transport vositasiga yo'l berishi kerak. Savol: bu belgi nimani bildiradi? Javob: haydovchi ro'paradan harakatlanayotgan transport vositasiga yo'l berishi kerak. Uchinchi savol: haydovchiga ko'rsatilgan yo'nalish bo'yicha harakatlanib, manyovrlar bajarishga ruxsat berilganmi? Bu yaqinlashish chizig'i bo'lib, transport vositalari haydovchilarni qarama-qarshi yoki bir yo'nalishda harakatlanayotgan transport vositalari oqimlarini ajratuvchi 1-1 sidirg'a yoki 1-11 sidirg'a va shtrixli parallel chiziq yaqinlashayotganligi haqida ogohlantiradi. Bunday vaziyatda haydovchidan tezroq o'z harakat bo'lagini tanlashi lozimligi talab etiladi. Bir yo'nalishdagi harakatlanish bo'laklarini ajratish uchun chizilgan 1-5 va 1-8 chiziqlarini istalgan tomonidan bosib o'tish mumkin. Savol: haydovchiga ko'rsatilgan yo'nalish bo'yicha harakatlanib, manyovrlar bajarishga ruxsat berilganmi? Javob: ikkovi bo'yicha ham ruxsat etilgan. To'rtinchi savol: ushbu svetofor qaysi yo'nalishda harakatlanishni taqiqlaydi? Tramvaylarning hamda maxsus ajratilgan bo'lak bo'ylab harakatlanayotgan yo'nalishda transport vositalarining harakatlanishini tartibga solish uchun T harfi ko'rinishida joylashgan 4 ta doirasimon oq rang ishorali svetoforlar qo'llanilishi mumkin. Yuqoridagi bir yoki bir nechta va pastki ishora bir vaqtning o'zida yonganda harakatlanishga ruxsat etiladi. Ulardan chapdagisi chapga, o'ngdagisi o'ng tomonga burilishga, o'rtadagisi to'g'riga yurishga ruxsat beradi. Agar yuqorida 3 ta ishora bir vaqtda yonsa, harakatlanish taqiqlanadi. Savol: ushbu svetofor qaysi yo'nalishda harakatlanishni taqiqlaydi? Javob: faqat chapga. Beshinchi savol: qizil avtomobil aylanma harakatlanish tashkil qilingan chorrahada ko'k yengil avtomobil yo'l bering belgisi ta'siri ostida, qizil avtomobil esa asosiy yo'lda. Qizil avtomobil ustunlikka ega, chunki u asosiy yo'ldan ketyapti. Savol: qizil avtomobil? Javob: ko'k avtomobilga nisbatan ustunlikka ega, chunki asosiy yo'ldan ketyapti. Oltinchi savol: yetarli ko'rinmaslik sharoitida
yo'lning yoritilmagan qismida to'xtagan yoki to'xtab turgan mexanik transport vositasining haydovchisi bajarishi kerak. Qorong'u vaqtda yo'lning yoritilmagan qismida, shuningdek, yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda to'xtagan yoki to'xtab turgan transport vositasida gabarit chiroqlar yoqilgan bo'lishi kerak. Savol: yetarli ko'rinmaslik sharoitida yo'lning yoritilmagan qismida to'xtagan yoki to'xtab turgan mexanik transport vositasining haydovchisi bajarishi kerak. Javob: gabarit chiroqlar yoqilishi. Transport vositasi qachon faqat o'ng chetki bo'lakda harakatlanishi kerak? Tezligini soatiga 40 kilometrdan oshirishi mumkin bo'lmagan yoki texnik sabablarga ko'ra tezlikni bundan oshira olmaydigan transport vositalari aylanib o'tish, quvib o'tish, chapga burilish yoki qayrilib olish uchun qayta tizilishdan yoki ruxsat etilgan hollarda yo'lning chap tomonida to'xtashdan boshqa hollarda faqat chetki o'ng bo'lakda harakatlanishlari kerak. Transport vositasi qachon faqat o'ng chetki bo'lakdan harakatlanishi kerak? Javob: transport vositasi texnikaviy sabablarga ko'ra 40 km/soatdan ortiq tezlik bilan yura olmasa. 8-savol. Ogohlantirish ishorasini berish haydovchiga birinchi harakatlanish huquqini beradimi? Ogohlantiruvchi ishora berish haydovchiga oldin o'tish huquqini bermaydi va uni zaruriy ehtiyot chorani ko'rish mas'uliyatidan ozod etmaydi. Pavorot yoqish ham ogohlantiruvchi ishora hisoblanadi. Hozirgi vaziyatda yengil avtomobil o'ng tarafga ogohlantiruvchi ishora berishi, ya'ni pavorot yoqishi unga oldin o'tish huquqini bermaydi. Bu vaziyatda yengil avtomobil velosipedchiga ham, piyodalarga ham yo'l berishi kerak. Savol: ogohlantiruvchi ishorasini berish haydovchiga birinchi harakatlanish huquqini beradimi? Javob: bermaydi. 9-savol. Qoidalarga ko'ra, shatakka olish vaqtida bir-biriga ulangan transport vositalari tarkibining qanday umumiy uzunligiga yo'l qo'yiladi? Qoidalarga ko'ra, shatakka olish vaqtida bir-biriga ulangan transport vositalari tarkibining 20 metr umumiy uzunligiga yo'l qo'yiladi. Savol: qoidalarga ko'ra, shatakka olish vaqtida bir-biriga ulangan transport vositalari tarkibining qanday umumiy uzunligiga yo'l qo'yiladi? Javob: 20 metr. 10-savol. Qoida bo'yicha necha yoshdan boshlab yengil avtomobilni boshqarishga ruxsat beriladi? O'rganuvchi o'quv muddati yaqinida A toifadagi avtotransport vositalarini boshqarish huquqiga ega bo'lish uchun 16 yoshga, B va S toifalari uchun 18 yoshga, D toifasi hamda tramvay va trolleybuslarni boshqarish uchun 21 yoshga to'lgan bo'lishi kerak. Savol: qoida bo'yicha necha yoshdan boshlab yengil avtomobilni boshqarishga ruxsat beriladi? Javob: 18 yoshdan. Qaysi hollarda bir yo'nalishda harakatlanish uchun 3 tadan kam bo'lagi bo'lgan yo'lda to'xtab turish taqiqlanadi? Bir yo'nalishda harakatlanish uchun 3 tadan kam tasmaga ega bo'lgan ko'prik, yo'l o'tkazgich va estakadalarning ustida to'xtash taqiqlanadi. Lekin yo'limizda bo'laklar soni 3 ta va undan ko'p bo'lgan hollarda to'xtashga ruxsat berilgan. Qaysi hollarda bir yo'nalishda harakatlanish uchun 3 tadan kam bo'lagi bo'lgan yo'lda to'xtab turish taqiqlanadi? Javob:
ko'priklarda, estakadalarda va osma yo'llarda. Ko'priklar, estakadalar va osma yo'llar ostida. To'g'ri javob barcha sanab o'tilgan hollarda. Haydovchi tormozlanishda boshlangan avtomobilning sirpanib ketishini to'xtatish uchun bajarishi kerak. Avtomobilning sirpanchiq yo'lda surilish va orqa g'ildiraklarning blokirovkasi sababli tormozlashda vujudga keladi. Bu holda birinchi navbatda surilish sababini bartaraf etish, ya'ni boshlagan tormozlashni to'xtatish lozim. Keyinchalik rul chambaragini surilish tomon burib, harakat yo'nalishini to'g'rilab olish mumkin. Haydovchi tormozlanishda boshlangan avtomobilning sirpanib ketishini to'xtatish uchun bajarishi kerak. Javob: boshlangan tormozlanishni bas qilishi kerak. Haydovchiga transport vositalarining to'xtab turish joylari chegarasini bildiradigan uzluksiz chiziqni kesib o'tishga ruxsat beriladimi? Transport vositalarini to'xtab turish joylari chegarasini belgilaydi. To'xtab turish joylari chegarasini bildiradigan uzluksiz chiziqni kesib o'tish taqiqlanadi. Savol: haydovchiga transport vositalarining to'xtab turish joylari chegarasini bildiradigan uzluksiz chiziqni kesib o'tishga ruxsat beriladimi? Javob: taqiqlanadi. Yopiq shlagbaum oldida turgan transport vositalarini aylanib o'tishga ruxsat beriladimi? Temir yo'l kesishmasi yo'lning temir yo'l bilan bir sathda kesishgan joyi. Temir yo'l kesishmalarida sodir bo'ladigan yo'l transport hodisalarining og'ir oqibatlarga olib kelishini nazarda tutib, uning oldini olish maqsadida kesishmalarda qator harakat xavfsizligini ta'minlovchi vositalar o'rnatilgan. Ularga ogohlantiruvchi belgilar, shlagbaumlar, svetofor va tovushli ishoralar, temir yo'l kesishmasi navbatchisi kiradi. Temir yo'l kesishma oldida turgan transport vositalarini qarama-qarshi harakatlanish bo'lagiga chiqib aylanib o'tish taqiqlanadi. Yopiq shlagbaum oldida turgan transport vositalarini aylanib o'tishga ruxsat beriladimi? Javob: taqiqlanadi. Chorrahadan 3-chi bo'lib o'tadi. Asosiy yo'l yo'nalishini o'zgartirgan chorrahada 7-13 belgimiz asosiy yo'lning yo'nalishini ko'rsatadi. Asosiy yo'lda qizil avtomobilga nisbatan o'ng tarafdagi yashil birinchi bo'lib, asosiy yo'ldagi qizil avtomobil ikkinchi bo'lib, so'ngra ikkinchi darajali yo'ldagi sariq avtomobilga nisbatan o'ng tarafdagi ko'k avtomobil uchinchi bo'lib, oxirgi to'rtinchi bo'lib esa sariq avtomobil chorrahadan o'tadi. Savol: chorrahadan uchinchi bo'lib qaysi transport vositasi o'tadi? Javob: ko'k avtomobil chorrahadan uchinchi bo'lib o'tadi. Haydovchi piyodalarga qachon yo'l berishi kerak? Yo'l harakati qoidalari 9-bobi 54-bandiga asosan yondosh hududlardan yo'lga chiqayotgan haydovchi unda harakatlanayotgan transport vositalari va piyodalarga, shuningdek yo'ldan chiqishda harakat yo'nalishini kesib o'tayotgan
piyodalar va velosipedchilarga yo'l berishi kerak. Savol: haydovchi piyodalarga qachon yo'l berishi kerak? To'g'ri javoblar: yonilg'i shoxobchasidan yo'lga chiqishda, to'xtab turish joyidan yo'lga chiqishda, yo'ldan hovliga kirishda, hovlidan yo'lga chiqishda. To'g'ri javob barcha sanab o'tilgan hollarda. Ko'rsatilgan holda yengil avtomobilga to'xtab turishga ruxsat beriladimi? Transport vositasi svetofor ishoralari, yo'l belgilarini boshqa haydovchilardan to'sib qo'yadigan, boshqa transport vositalarining harakatlanishiga, kirish va chiqishiga imkon qoldirmaydigan va piyodalarning harakatiga xalaqit beradigan joylarda to'xtashi yoki to'xtab turishi taqiqlanadi. Savol: ko'rsatilgan holda yengil avtomobilga to'xtab turishga ruxsat beriladimi? Javob: taqiqlanadi. Yuk avtomobillarida yuk tashish taqiqlanadi agar tashilayotgan yukning vazni va o'qlarga tushadigan og'irlik miqdorining taqsimlanishi ishlab chiqargan korxona tomonidan ushbu transport vositasi uchun belgilangandan miqdordan oshmasligi kerak. Yuk avtomobillarida yuk tashish taqiqlanadi agar javob: tashilayotgan yuk vazni shu transport vositasi uchun ishlab chiqargan korxona belgilagan miqdordan ortiq bo'lsa taqiqlanadi. Avtomobilning yon tomonga sirpanib ketishi nima sababdan ro'y berishi mumkin? Avtomobil rulini birdaniga keskin burish, keskin tormozlash hamda avtomobil tezligini keskin oshirish avtomobilning yon tomonga sirpanib ketishiga sabab ro'y beradi. Avtomobilning yon tomonga sirpanib ketishi nima sababdan ro'y berishi mumkin? Javoblar: faqat birdaniga qattiq burilish sababli, birdaniga qattiq tezlik olish va qattiq tormozlash sababli, faqat birdaniga qattiq tormozlash sababli. To'g'ri javob hamma sanab o'tilgan hollarda. N2, N3 toifadagi avtotransport vositalarining boshqaruv qurilmasida qanday eng katta umumiy lyuft yig'indisiga yo'l qo'yiladi? N2, N3 toifadagi avtotransport vositalarining boshqaruv qurilmasida lyuft yig'indisi reglament qat'iy belgilangan sharoitlardagi sinovlarda 25 gradus ko'rsatkichdan katta bo'lmasligi kerak. Savol: N2, N3 toifadagi avtotransport vositalarining boshqaruv qurilmasida qanday eng katta umumiy
lyuft yig'indisiga yo'l qo'yiladi? Javob: 25 gradus. Chorrahani ikkinchi bo'lib qaysi transport vositasi kesib o'tadi? Teng ahamiyatga ega bo'lgan yo'llar kesishgan chorrahada relsiz transport vositasining haydovchisi o'ngdan kelayotgan transport vositalariga yo'l berishi shart. Chapga burilmoqchi bo'layotgan qizil avtomobil ro'paradan kelayotgan to'g'riga harakatlanuvchi ko'k avtomobilga yo'l berishi kerak. Bunday vaziyatda ko'k avtomobilga nisbatan o'ng tarafdagi o'ngga burilmoqchi bo'layotgan yashil avtomobil chorrahadan birinchi, ko'k yuk avtomobil esa ikkinchi, chorrahadan chapga burilmoqchi bo'layotgan qizil avtomobil esa oxirgi bo'lib chorrahadan o'tadi. Savol: chorrahani ikkinchi bo'lib qaysi transport vositasi kesib o'tadi? Javob: ko'k avtomobil. Qaysi transport vositalarining haydovchilari qoidani buzib to'xtadilar? Transport vositalariga yo'lning o'ng tomoni yoqasida, u bo'lmaganda esa qatnov qismining chetida to'xtashga va to'xtab turishga ruxsat etiladi. A harfi bilan ko'rsatilgan yuk avtomobilimiz yo'limizni qarama-qarshi harakat tomoniga chiqib, qatnov qismida to'xtaganligi uchun u to'xtash va to'xtab turish qoidasini buzdi. B harfi bilan ko'rsatilgan ko'k yengil avtomobil haydovchisi yo'l yoqasi mavjud bo'lgan holatda qatnov qismiga chiqqan holatda to'xtash va to'xtab turish qoidasini buzdi. V harfi bilan ko'rsatilgan qizil avtomobil yo'l yoqasi chetiga chiqqan holatda to'g'ri to'xtagan. Qaysi transport vositalarining haydovchilari qoidani buzib to'xtadilar? Javob: A va B harfi bilan ko'rsatilgan transport vositalarining haydovchilari qoidani buzib to'xtadilar. Qaysi belgi kesib o'tilayotgan yo'ldan harakatlanayotgan transport vositalariga yo'l berishni yuklaydi? 2. Tor. Yo'l bering. Bu belgi chorrahalar oldida o'rnatilib, haydovchining tartibga solinmagan chorrahada asosiy yo'ldan yaqinlashib kelayotgan transport vositalariga yo'l berishi kerakligini bildiradi. Savol: qaysi belgi kesib o'tilayotgan yo'ldan harakatlanayotgan transport vositalariga yo'l berishni yuklaydi? Javob: 3-raqam bilan ko'rsatilgan belgi. Temir yo'l kesishmasida umumiy tovushli xatar ishorasi bo'lib, quyidagi ishoralar turkumi xizmat qiladi. 1 marta uzun, 3 marta qisqa berilgan tovush ishorasi. Bir marta uzun, 3 marta qisqa tovush ishorasi umumiy xatar ishorasi bo'lib xizmat qiladi. Savol: temir yo'l kesishmasida umumiy tovushli xatar ishorasi bo'lib, quyidagi ishoralar turkumi xizmat qiladi. Javob:
bitta uzun va 3 ta qisqa ishoralar. Qaysi javobda chorrahadan o'tish tartibi to'g'ri ko'rsatilgan? Teng ahamiyatga ega bo'lgan yo'llar kesishgan chorraha. O'ng qo'l qoidasi bo'yicha ko'k avtomobilning o'ng tarafida avtobus, avtobusning o'ng tarafidagi yo'lda velosipedchi. Velosipedchi o'ng qo'l qoidasi bo'yicha ustunlikka ega, u chorrahani birinchi bo'lib, so'ngra ikkinchi bo'lib avtobus, oxirgi bo'lib esa ko'k avtomobil chorrahadan chapga buriladi. Qaysi javobda chorrahadan o'tish tartibi to'g'ri ko'rsatilgan? Javob: velosiped, avtobus, avtomobil. Haydovchi orqa g'ildiraklari yetakchi bo'lgan avtomobilning orqa o'qi sirpanib ketishi boshlaganida to'xtash uchun nima qilishi kerak? Orqa o'qi yetakchi bo'lgan avtomobillarda sirpanchiq yo'lda sirpanish holati rul chambaragini birdan keskin burish natijasida kelib chiqadi. Bu holda rul chambaragini tez, biroq ravonlik bilan sirpanish tomon burib, sirpanish tugashini kutmasdan rul chambaragiga oldinroq ta'sir etgan holda avtomobil yo'nalishini to'g'rilab olish lozim. Haydovchi orqa g'ildiraklari yetakchi bo'lgan avtomobilning orqa o'qi sirpanib ketishi boshlaganida to'xtatish uchun nima qilishi kerak? Javob: boshqaruv chambaragini sirpanish boshlanayotgan tomonga burishi kerak. Ko'rsatilgan holatda o'zib ketishga ruxsat beriladimi? Rasmda ko'rsatilgan holatda qizil avtomobilning haydovchisi temir yo'l kesishmasidan o'tib bo'lgan. Bunday holatda u ko'k yuk avtomobilidan o'zib ketishi mumkin. Savol: ko'rsatilgan holatda o'zib ketishga ruxsat beriladimi? Javob: ruxsat beriladi. Haydovchi aholi yashaydigan joydan tashqaridagi yo'lda ko'p o'tilayotgan haydovchining e'tiborini jalb etish uchun faralar chiroqlarini o'chirib yoqish va tovush ishorasini berishni qo'llab to'g'ri qildimi? Tovush ishoralaridan foydalanish ruxsat etilgan holatlar. Tovushli ishoralar faqat quyidagi hollarda qo'llanilishi mumkin. Aholi yashaydigan joylardan tashqarida boshqa haydovchilarni quvib o'tish haqida ogohlantirish uchun, zarur bo'lgan hollarda yo'l transport hodisasining oldini olish uchun, aholi yashaydigan joylarda yo'l yaqinida dam oluvchilarga, harakat bilan bog'liq bo'lmaganlarga va yo'l harakati ishtirokchilariga xalaqit bermaslik uchun tovush moslamalaridan foydalanish taqiqlanadi. Sababsiz tovushli ishoralardan foydalanilsa, eng kam oylik ish haqining 0,5 baravari miqdorida jarimaga tortiladi. Haydovchi aholi yashaydigan joylardan tashqaridagi yo'lda quvib o'tilayotgan haydovchining e'tiborini jalb etish uchun fara chiroqlarini o'chirib yoqish va tovush ishorasini berishni qo'llab to'g'ri qildimi? Javob: to'g'ri. Shikastlangan kishining o'mrov suyagi singanda nima qilish zarur? Bu odam bisikleti. Odam bisikletidagi o'mrov suyagini ko'rib chiqamiz. O'mrov suyagi mana ko'rishimiz mumkin.
juft suyaklarga kiradi. Umrov suyagini tuzilishini ko'rib chiqadigan bo'lsak, yassi S shaklida bo'ladi. Qon tomirlari o'mrov ostidagi arteriya, ko'k tomir va nervlarning shikastlanishiga olib kelishi mumkin bo'lgan singan o'mrov suyagining siljishiga yo'l qo'ymaslik uchun to'g'ri burchak ostida qo'ltiq sohasiga paxta yoki bint o'ramasini qo'yib, tirsagidan bukilgan qo'lni gavdasiga qo'shib bint bilan bog'lash lozim. Shikastlangan kishining o'mrov suyagi singanda nima qilish zarur? Javob: paxta yoki bint o'ramasini qo'ltiq sohasiga qo'yib, tirsagidan bukilgan qo'lni gavdasiga qo'shib bint bilan bog'lash. Yengil avtomobilda tumanga qarshi faralarning nechtasini o'rnatishga ruxsat beriladi? Mototsikl, mopedlar bittadan, boshqa transport vositalari esa ikkita tumanga qarshi faralar bilan jihozlangan bo'lishi kerak. Savol: yengil avtomobilda tumanga qarshi faralarning nechtasini o'rnatishga ruxsat beriladi? Javob: ikkita. Sonning yumshoq to'qimalari la teganda birinchi tibbiy yordam qanday ko'rsatiladi? Shikastlangan qo'l yoki oyoqni baland holatda saqlamoq va ichki qon quyilishini oldini olish uchun mumkin qadar tarang bog'ich bog'lash lozim. Shikastlangan joyga 15-20 daqiqa muz qo'yiladi. Sovutish uchun sovuq kompress, muzli xalta, sovuq suv va boshqalar ishlatilishi mumkin. Og'riqni qoldirish uchun shikastlangan organga harakatsizlik sharoiti yaratiladi. Savol: sonning yumshoq to'qimalari la teganda birinchi tibbiy yordam qanday ko'rsatiladi? Javob: lat yegan joyni qattiq bog'lash, 15-20 daqiqaga muz solingan xalta qo'yish, oyoqni yuqori ko'tarish, tinch qo'yish. Agar yo'l boshlanishida ushbu belgi turgan bo'lsa, qatnov qismining chap chetidagi bo'lakka o'tish mumkinmi? 5.10.1 Belgilangan yo'nalishli transport vositalari uchun bo'lagi bor yo'l. Bu belgi belgilangan yo'nalishli transport vositalarining umumiy oqimga qarshi harakatlanishi uchun ajratilgan bo'lakni ko'rsatadi. Belgi o'rnatilgan yo'lning chetki chap bo'lagida belgilangan yo'nalishli transport vositalari umumiy oqimga qarshi harakatlanadi. Bu yo'l bo'lagi boshqalardan sidirg'i chiziq bilan ajratilib, unga boshqa transport vositalarining kirishi taqiqlanadi. Jamoat transporti harakatlanadigan qarama-qarshi bo'lakka chiqqan haydovchi eng kam ish haqining 10 baravari miqdorda ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Agar yo'l boshlanishida ushbu belgi turgan bo'lsa, qatnov qismining chap chetidagi bo'lakka o'tish mumkinmi? Javob: hech qanday holatda mumkin emas. Qarama-qarshi yo'nalishdagi transportlar oqimi ikkita sidirg'a chiziq bilan ajratilgan yo'l nechta harakatlanish uchun bo'lakka ega? 1.3 2 parallel sidirg'i chiziq. 2 parallel sidirg'i chiziq 4 va undan ortiq harakatlanish bo'lagi bo'lgan yo'llarda qarama-qarshi yo'nalishdagi transport vositalarining oqimini ajratadi.
Chiziqni kesib o'tish qat'iyan taqiqlanadi. Ikki parallel sidirg'i chiziqni kesib, yo'lning qarama-qarshi tomoniga o'tgan haydovchi eng kam oylik ish haqining 10 baravari miqdorida ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Qarama-qarshi yo'nalishdagi transportlar oqimi ikkita sidirg'a chiziqlar bilan ajratilgan yo'l nechta harakatlanish uchun bo'lakka ega? Javob: 4 ta va undan ko'p tasmaga. Qaysi transport vositalariga harakatlanish uchun ruxsat berilgan? Tartibga soluvchining o'ng qo'li oldinga uzatilgan holatdagi ishorasida orqa tarafidan yaqinlashgan yuk avtomobili uchun harakatlanish taqiqlanadi. Chap yelkasi tarafidagi mototsikl uchun o'ngga, yashil yengil avtomobil uchun esa chapga hamda qayrilib olish uchun ruxsat beriladi. Qaysi transport vositalariga harakatlanish uchun ruxsat berilgan? Javob: yengil avtomobilga va mototsiklga. Avtomobillar chorrahadan quyidagi qaysi tartibda o'tadilar? Asosiy yo'l belgisi ostiga o'rnatilgan qo'shimcha axborot ishora belgilarining 7-13 belgisi asosiy yo'lning yo'nalishini ko'rsatadi. Rasmda ko'rsatilgan holatda asosiy yo'lda turgan qizil avtomobilga nisbatan o'ng tarafdagi yashil avtomobil chorrahadan birinchi bo'lib, asosiy yo'lda turgan qizil avtomobil va ikkinchi darajali yo'ldagi ko'k avtomobillarning harakat trayektoriyasi kesishmaganligi uchun ular o'zaro bir vaqtda chorrahani kesib o'tishlariga ruxsat beriladi. Avtomobillar chorrahadan quyidagi qaysi tartibda o'tadilar? Javob: yashil, qizil, ko'k bilan bir vaqtda. Sirpanchiq yo'lda orqa yetakchi avtomobil uchun tormozlashning qaysi usuli xavfsiz to'xtashni ta'minlaydi? Sirpanchiq yo'lda to'xtatish tepkisini uzuk-uzuk bosib, uzatma va ilashish mexanizmini ajratmay, dvigatel orqali tormozlashni qo'llab va g'ildiraklarning blokirovkasiga yo'l qo'ymagan holda to'xtatish lozim. Savol: sirpanchiq yo'lda orqa yetakchi avtomobil uchun tormozlashning qaysi usuli xavfsiz to'xtashni ta'minlaydi? Javob: ulagichni uzmasdan tormoz tepkisini ko'plab marta uzuk-uzuk bosish va qo'yib yuborish. Transport vositasining bitta o'qiga har xil naqshli shinalarni o'rnatishga ruxsat etiladimi? Transport vositasining bitta o'qiga har xil naqshli shinalarni o'rnatish taqiqlanadi. Savol: transport vositasining bitta o'qiga har xil naqshli shinalarni o'rnatishga ruxsat etiladimi? Javob: taqiqlanadi. Quvib o'tishda faralarning uzoqni yorituvchi chiroqlaridan ogohlantiruvchi ishora sifatida foydalanish mumkinmi? Quvib o'tishda faralarning uzoqni yorituvchi chiroqlarini ogohlantiruvchi ishora sifatida foydalanish mumkin, agar bu boshqa haydovchilarning ko'zini qamashtirmasa, shu jumladan orqani ko'rsatish ko'zgusi orqali ham. Savol: quvib o'tishda faralarning uzoqni yorituvchi chiroqlaridan ogohlantiruvchi ishora sifatida foydalanish mumkinmi? Javob: mumkin, agar bu boshqa haydovchilarning ko'zini qamashtirmasa, shu jumladan orqani ko'rish ko'zgusi orqali ham. Savol: shatakka olish
taqiqlanadi. Yon kajavasi bor bo'lgan mototsikllarning shatakka olinishiga ruxsat beriladi. Yon kajavasi yo'q bo'lgan mototsikllar shatakka olishi yoki shatakka olinishi taqiqlanadi. Savol: shatakka olish taqiqlanadi. Javob: yon kajavasi yo'q mototsikllar bilan. Savol: quyidagi qaysi belgilar ogohlantiruvchidir? Qizil hoshiyalangan uchburchak shaklga ega belgilar ogohlantiruvchi belgilar deyiladi. Rasmda ko'rsatilgan barcha belgilarimiz ogohlantiruvchi belgilar hisoblanadi. Savol: quyidagi qaysi belgilar ogohlantiruvchidir? Javob: hammasi. Chorraha oldida bu belgi o'rnatilgan bo'lsa, haydovchi qanday yo'l tutishi kerak? 2.5. To'xtamasdan harakatlanish taqiqlangan. To'xtamasdan harakatlanish taqiqlangan yo'l belgisi yo'l bering belgisidan farqli ravishda transport vositalarining majburiy to'xtashini talab etadi. Haydovchi bunda to'xtash chizig'i, agar u bo'lmasa, kesib o'tiladigan yo'lning qatnov qismi yoki bevosita ushbu belgi oldida to'xtashi shart va harakat xavfsizligiga ishonch hosil qilgach, yo'nalishni davom ettirishi mumkin. Savol: chorraha oldida bu belgi o'rnatilgan bo'lsa, haydovchi qanday yo'l tutishi kerak? Javob: kesishadigan yo'l bo'ylab harakatlanayotgan transport vositalariga yo'l berish uchun to'xtash chizig'ida to'xtab, u yo'q bo'lsa, kesib o'tiladigan qatnov qismining chetida to'xtashi. Qaysi yo'nalishda harakatlanish taqiqlanadi? 3.18.1. O'ngga burilish taqiqlanadi. Bu belgi yo'l kesishmasi oldida o'rnatiladi. Taqiqlovchi ushbu belgi belgilangan yo'nalishli jamoat transport vositalari, ya'ni avtobus, trolleybus, tramvay va yo'nalishli taksilardan boshqa barcha transport vositalarining o'ngga burilishini taqiqlaydi. Belgi o'rnatilgan kesishmaning o'zigagina ta'sir qiladi. Yo'l belgilari qoidalariga amal qilmaganlik uchun eng kam oylik ish haqining 0.5 baravari miqdorida ma'muriy javobgarlik belgilanadi. Aylanma harakatlanish tashkil qilingan chorrahada o'ngdan ikkinchi yo'lga o'ngga burilish taqiqlangan belgisi o'rnatilgan. Bu belgimiz shu o'ngdan ikkinchi yo'lga ta'sir qiladi. O'ngdan ikkinchi yo'lga burilish taqiqlanadi. Savol: qaysi yo'nalishda harakatlanish taqiqlanadi? Javob: o'ngga ikkinchi yo'lga. Yotiq chiziqning uzluksiz sariq chizig'i nimani bildiradi? 1.4. Sidirg'a sariq chiziq yo'lning harakatlanish qismi chetiga yoki yo'l chetidagi to'siqqa, ya'ni bordyurga chizilgan sariq chiziq belgilangan yo'nalishdagi transport vositalaridan boshqa barcha transport vositalarining shu joyda to'xtashini taqiqlaydi. Sariq sidirg'a chiziq yakka holda yoki yo'l belgilarining 3.27 to'xtash taqiqlangan yo'l belgisi bilan birga qo'yiladi va belgining ta'sir doirasi chiziqning uzunligi bilan belgilanadi.
Savol: yotiq chiziqning uzluksiz sariq chizig'i nimani bildiradi? Javob: transport vositalarining to'xtashi taqiqlangan joyni. Harakatlanishga ruxsat berilgan. Yo'lga vakil qilingan tartibga soluvchining o'ng qo'li oldinga uzatilganda old tarafidan, ya'ni jezl uzatilgan tarafidan yaqinlashayotgan relsli va relssiz transport vositalari uchun faqatgina o'ng tomonga harakatlanish ruxsat etiladi. Rasmda ko'rsatilgan holatda qizil yengil avtomobil haydovchisi o'ngdan birinchi ko'chaga harakatlanishi mumkin. Harakatlanishga ruxsat berilgan. Javob: qizil avtomobil uchun harakatlanishga ruxsat berilgan o'ngdan birinchi yo'lga. Transport vositalari chorrahadan qanday tartibda o'tadilar? Chorrahamizda asosiy yo'lda qizil va ko'k avtomobil. Qizil to'g'riga, ko'k esa chapga burilmoqchi. Qoida bo'yicha chapga burilayotgan avtomobil ro'paradan kelayotgan to'g'riga hamda o'ngga burilayotgan transport vositalariga yo'l berishi kerak. Chorrahadan birinchi bo'lib qizil, ikkinchi bo'lib ko'k, uchinchi bo'lib sariq, oxirgi bo'lib esa yashil avtomobil chorrahadan o'tadi. Savol: transport vositalari chorrahadan qanday tartibda o'tadilar? Javob: qizil, ko'k, sariq bilan bir vaqtda, yashil. Haydovchi manyovrni bajarishda burilish ko'rsatkichlari bilan yorug'lik ishorasini har doim berishi kerakmi? Haydovchi manyovrni bajarishda burilish ko'rsatkichlari bilan yorug'lik ishorasini har doim berishi kerak emas, agar harakatlanishning boshqa qatnashchilarini chalg'itishi mumkin bo'lsa. Yo'l harakat qoidalarining 8-bobi 46-bandining 2-xat boshisiga asosan ishoralar boshqa yo'l harakati qatnashchilarini chalg'itmasligi kerak. Savol: haydovchi manyovrni bajarishda burilish ko'rsatkichlari bilan yorug'lik ishorasini har doim berishi kerakmi? Javob: kerak emas, agar harakatlanishning boshqa qatnashchilarini chalg'itishi mumkin bo'lsa. Savol: suratlarning qaysi birida kub o'tish ko'rsatilgan? Quvib o'tish egallangan harakatlanish bo'lagidan chiqib, oldinda ketayotgan transport vositasidan o'zib ketish. Kub o'tishga doir ta'rifni eshitdingiz. Kub o'tish qarama-qarshi harakat tomonga chiqib, oldindagi transport vositasidan o'zib ketishga aytiladi. A harfida haydovchi qarama-qarshi harakat tomonga chiqib o'zib ketyapti, ya'ni kub o'tyapti. B harfida esa haydovchi qarama-qarshi harakat tomonga chiqmagan. Savol: suratlarning qaysi birida kub o'tish ko'rsatilgan? Javob: A harfi bilan ko'rsatilgan suratda. Haydovchi o'z joyidan ketishi yoki transport vositasini qoldirishi mumkin agar yo'l harakati qoidalari 13-bobi 95-bandiga asosan transport vositasining o'z-o'zidan harakatlanib ketishini yoki o'zi yo'qligida undan foydalanishni istisno qiladigan zarur ehtiyot choralarini ko'rgandan keyingina haydovchi o'z joyini tashlab ketishi yoki transport vositasini qoldirishi mumkin.
Savol: haydovchi o'z joyidan ketishi yoki transport vositasini qoldirishi mumkin agar? Javob: u transport vositasining o'z-o'zidan harakatlanishi yoki undan haydovchi yo'q vaqtda foydalanishga yo'l qo'ymaydigan zaruriy choralarni ko'rgan bo'lsa. Son suyagining pastki 1/3 qismi singanda jarohatlangan odamni transportda tashish uchun taxtakach qanday qo'yiladi? Son suyagi singan holda ikkita taxtakach, biri tashqari tarafda, oyoq kaftidan to qo'ltiq osti chuqurigacha, boshqasi ichki tarafda, oyoq kaftidan to chovgacha qo'yiladi. Son suyagi singan holda immobilizatsiya vositasi bo'lmasa, shikastlangan oyoq sog' oyoqqa mahkamlanib qo'yiladi. Mahkamlovchi bog'ich singan suyakni siljitmasligi va jabrlanuvchiga qo'shimcha og'riq yetkazmasligi lozim. Mahkamlovchi bog'ich oyoqning sog' qismiga bog'lanadi. Savol: son suyagining pastki 1/3 qismi singanda jarohatlangan odamni transportda tashish uchun taxtakach qanday qo'yiladi? Javob: ikkita taxtakach oyoqning ichki va tashqi tomonidan qo'yiladi. Bittasi oyoq to'pig'idan qo'ltiq osti chuqurigacha, ikkinchisi to'piqdan chovgacha. To'xtab turish tormoz tizimi qanchadan kam bo'lgan qiyalikda M toifadagi avtotransport vositalarini harakatsiz holatda ushlab tura olmasa, bu avtotransport vositalaridan foydalanish taqiqlanadi. M toifasi kamida 4 g'ildirakka ega bo'lgan va yo'lovchilarni tashish uchun foydalanadigan mexanik transport vositalari. Bu turdagi transport vositalarining to'xtab turish tormoz tizimi 25% kam bo'lmagan qiyalikda ushlab tura olmasa, ulardan foydalanish taqiqlanadi. Savol: to'xtab turish tormoz tizimi qanchadan kam bo'lgan qiyalikda M toifadagi avtotransport vositalarini harakatsiz holatda ushlab tura olmasa, bu avtotransport vositalaridan foydalanish taqiqlanadi. Javob: 25%.